Hurmatli viloyatimiz fuqarolari, shu yilning 5-aprel kunidan 16-30 yoshdagi yoshlar o'rtasida futbol va mini futbol bo'yicha davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqalarining Samarqand viloyatidagi 1126 ta mahallalar yoshlari to'liq qamrab olingan holda mahalla, sektor, shahar, tuman bosqichlari tashkil etiladi. Musobaqalar aprel oyidan may oyiga qadar davom etadi. Shu maqsadda 5-20 aprel kunlari mahalla bosqichi, 21-30 aprel kunlari sektor bosqichi, 1-10 may kunlari shahar va tuman bosqichlari o'tkaziladi. Hurmatli yoshlar, mahalla faollari, ushbu tashkil etilayotgan musobaqalarda faol ishtirok etish hamda o'z qobiliyatingizni namoyish etish imkoniyatidan to'liq foydalanishingiz lozim. Mahalladan boshlangan g'olib jamoalarga viloyat sektorlari va viloyat bosqichida ham o'z jamoasi bilan to'liq ishtirok etish imkoniyati beriladi. Viloyat va shahar tuman bosqichlaridagi g'olib jamoalar tashkiliy qo'mita tomonidan qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadi.